Assalomu alaykum, Panorama TV a'zolari va Hunar Uz kanali a'zolari. Mana bugun brik deb nomlanadigan toshlarimiz batafsil ma'lumot berib o'tamiz. Dekorativni tosh bu, ya'ni fasad va ichki ishlar, tashqi va ichki ishlar uchun asosiy ishlatiladi mana dekorativni tosh. Ana do'stlar, ko'rishimiz mumkin. 2 etajli uy. Mana pinoplast qilinib, ustidan sitka kafel kili surtib, tersa bo'ladi. Mana bemalol terilgan, hozir ko'rib o'tamiz mana. O'zini maxsus shovlar uchun krestiklari mavjud buni. Brik deb nomlanadi bu g'ishtning nomi, ya'ni dekorativni betonni maxsus fasadlar uchun namlikka, masalan, issiqlikka chidaydigan toshlar bilan spetsial chiqarilgan. Buni afzalliklari shu maxsus ko'cha uchun. Quyoshdan saqlaydi ham, vid beradi uyga. Keyin namlikdan saqlaydi. Hozir kresk qo'yilgan joyini ham ko'rsatamiz batafsil. Kresk qo'yilgan. Mana bu yerda mana kresk qo'yilgan. Spetsial o'zini maxsus shovlar uchun. Do'stlar, mana shovlar uchun maxsus satirkalar bor ekan, o'zi uni ham ko'rsatdim. Toshlarimiz bu burchaklar uchun. Bu davom. Dilakamli seri. Mana zatirkasi. Mana birinchi qator uchun o'tirib olamiz mana bu. Lan, dillar. Pinoplast razmer necha edi? 10lik. 10lik, ha? 10lik 5lik pinoplast. Maxsus setkalar mana o'zi. Plastik ile sürtüp toş derler üstüne. Namı bir iken. Bu özünü ana kasa krestiki mahsus razmer. Bırkır razmer böyle namaz. Geniş o atölyler çıkıyor namazın. Zahtirkası bu yüzden serisi büyük. Tepasi geçe derdi avuçla. Kanalımızda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Do'stlar va like tugmasini bosing. Do'stlarga ulashing. Yangi videolar chiqarishga yana harakat qilamiz. Bundan da ko'proq ma'lumotlar berib boramiz, azizlar. Fikringizni kommentariyada kutamiz. Qanday savol va takliflar bo'lsa.